Keldim anitsa. Aka, kechasi ham chaqiradimi? Nima gap o'zi? Endi nimaga 3-4 kundan beri telefonlarimga javob bermaysan? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Xullas aka, gapni qisqa qilamiz. Siz bilan ijod qilayotganimni eshitib, onamni mazalari bo'lmay qoldi. Ey, bo'lsin-chi, hazillashma. Men 3-4 ta reklamani olib qo'yganman, buning tagida qancha soqqa turganini bilasanmi? Aka, bilasiz, meni onamdan boshqa hech kimim yo'q. Men onamni juda qattiq yaxshi ko'raman. Ijodingizga keladigan bo'lsak, siz ijodingiz meni umuman qiziqtirmaydi. Meni boshqa bezovta qilmang. Derin bir okyanusdayım, hiç kimse gelmiyor.